Surxondaryoni gapi, Surxondaryo. Surxondaryoda qanday Imom Termiziy hazratlar, Termiziylar, buyuk buyuk allomalar, qahramonlar, Qo'ng'irot Barchinoylar, haligi nima edi yana bittalar, Boysarilar, bir ajoyib odamlar o'tgan diyor. Hayt deganda chinor tomiridan. Amin. Alpomish bobomiz Qo'ng'irot elidan. Aytdimmi Jahongirni? Akmaljon, Ana. Azamatjon. Azamatjonlar, ana shu azamonlar o'sha Alpomishlarning evarasi bo'lsa kerak. Mashalloh. Yo'g'onligidan, baquvvonligidan, haybatidan bilaman-da endi. Yana boshqalar. Uni u Surxondaryoni odami judayam nima bo'lar ekan? Nima, saxiy, nihoyatda qo'li ochiq, nihoyatda bir narsani ayamaydigan odamlar bo'lar ekan. Buni misolini bizni bu yerga mehmon bo'lib Surxondaryodan bir mehmon kelib qolibdi. Bular armiyada birga bo'lgan ekan, armiyada. Bu Sovet davlati vaqtida kelgandan keyin Sharxonga mehmon bo'lib kelibdi-da, menga qarang, xo'ja apandi. Keyin endi o'g'lim debdi. O katakdan debdi, bitta tovuqni olib chiqib so'y, Surxondaryodan mehmon kelib qoldi debdi. Ha, deb kasal ilivlagan o'ladigan tovuqni olib chiqib so'yibdi. So'yib bo'lib, ota so'yib bo'ldim. Nima qilay, hammasini solay desa, yarmini olib qo'y debdi. Yarmini olib qo'yibdi. Haligi yarimta mehmon bilan, tovuq bilan u kelgan nimani mehmon qilib jo'natib yuboribdilar. O'rtoqlari. Oradan bir yil, yarim yil o'tgandan keyin bu kishi ham borib qolibdilar. Surxondaryoga. Surxondaryoga. Ha. Surxondaryoga bizda mana shunaqa bizni Nizom Nozim Hoji eshonga o'xshagan bir yaxshi odam ekanlar. O'g'lim, o'g'lim, bor yo'q, Qo'chqordan 80-100 kiloligini olib chiqing. So'y, mehmon keldi Shahrixondan debdi. Endi katta bir qo'yni olib chiqib, qo'chqordan so'yib, tayyor qilib, ota, qo'yni so'yib bo'ldim. Nima qilay? Hammasini solaymi yo yarmini olib qo'yaymi desa, buni yarmini olib qo'yib senga bu tovuqmi degan ekan. Yomon chiqdi bu. Yarmini olib qo'yib Surxondaryoda shunaqa o'g'il bola erkak mard odamlar edi. Men dunyoga kelib ikki joyda ko'rmadim-da. Bir o'lib ko'rdi ko'rmadim. Ikkinchi Surxondaryoni. Mashalloh ko'rasiz inshaalloh. Ko'rmasam ham Ketdi. otamga ham rahmat. Alloh. Yashasin Surxondaryo. Amin, Yashasin Alpomislar. amin. Yashasin.